Elitni mahallada yangi hovli quraman degan obunachilarimiz uchun quru yer narxida sotilayotgan hovlimizni bugun sizlarga reklamasini qilib bermoqchimiz bu uyimiz shayxontohur tumani o'zbekiston mahallasida joylashgan orientirimiz farovon to'yxonasini orqa tomonidagi mahalla bo'lyapti uyimiz 8 sotiq 5 ta xonadan iborat mahallamiz juda ham faizli va juda ham tinch mahalla o'zi bu o'zbekiston mahallasini ko'pchilik biladi Elitni mahalla hisoblanadi uyimizni atrofida maktab bog'cha bozorcha, supermarket hamma sharoitlari bor machidga ham yaqin joyda joylashgan besh mahal azon ovozi shundoq eshitilib turadi mahallamiza tayyor chiroyli asfalt qilingan uyimizni tashqarisiga bitta moshina qo'ysanglar bo'ladi uyimizni tashqarisiga ограждения qilingan chiroyli qilib зеленый зона qilingan bu uyimizni fasadi eniga yigirma metr uzunasiga bo'lsa qirq metrni tashkil qiladi hozir endi man sizlarga hovlimizni ichki qismini ham ko'rsatib o'taman hovlimizni ichkari tomondan ko'rinishi bu yerda yashab turish uchun o'zini binosi bor uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda ikkita xona kirishimiz bilan chap tomonimizda bo'lsa uchta xonamiz joylashgan o'rtada bo'lsa darvoza xonamiz joylashgan bemalol ikkita mashina sig'adi uyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda bo'lsa bu yerda oshxonamiz санузел va kladovkalarimiz joylashgan hovlimizni o'rtasida vaqtinchalik mana shunaqa теплица qilib qo'yilgan bemalol buzib tashab, xolaganlar, etek qismi xohlaganlar fasad qismiga imorat qursanglar bo'ladi mana shu eski binoyimizni buzib tashlangan taqdirda ham ancha muncha stroy material chiqadi uyimizda gaz svet suv kanalizatsiya internet кабельный teлевидение hamma sharoitlari bor yer maydonimizni ko'rib turganinglardek tekis ortiqcha xarajatlarsiz bemalol imorat qurib olsanlar bo'ladi bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi elitniy mahalladan yangi hovli qurmoqchi bo'lgan og'ayniylarga yuborib qo'ysanglar ham bo'ladi